Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Oqsaroy qarorgohi atrofi juda ham havosi yaxshi. Amir Temur bobom bekorga tanlamagan ekanlar, bu yerda yozni issiq jaziramasida ham shabada bor, qishda ham shabada bor. Qolaversa, biz yo'qotgan odamlarimizni topdik. Mana Hojiboy akam Hojiboyevni mana shu yerga kelib topdik. O'xshash chehralarini muxlislariga hadya qilish. Qanday latif eshitadigini Hojiboy aka? Ilon sog' bo'lsin. Kofini eshitadik, kofini. Kofidan ham bor aka, yangisidan. Kofiga men kishi o'tiramizmi? Salom aka, yo'l qayer borasa, yo'l bormaydi. Nechin borasan deydi. Aka oshga ko'rmadingiz edi. Oshga ko'rinib beradi. Oshga naqot ko'rinadi, guruch ko'rinadi. Menmi kana bilingda naqa? Ha, yo, hammasidan bor-da. Yani, ben bana, ben bana. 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 Bizni Hojiboy akani ko'rgisi kelsa kelaversin. O'sha Oqsaroy qarorgohi atrofida qo'llarida sunnalar bor, o'zlari chaqirildi. Chaqirildi mana qarang. Qanaqa ovozni eshitasizlar mana? Ana shu ovozni eshitganlar kelaveringlar. Hozir soch o'sib chiqadi bu yerda. 5 daqiqa. Demak, batafsil hali yana davomi darakchida.